Ana Sizni Eronida chiqish bor-ku, Fatma, bilasizmi? Hozir sizni mana bu Eronda yeringiz chiqqanga to'xtab bordim, turing, bir keyin gapirasiz. Kirib ketdi. Endi mana bungiz qarang, tekis turibdi. Mana bungiz mana bu yer Qasha? chiqib ketgan, chuqur bo'lib qolgan. Shu Ko'ryapsiz. Eronidagi bir chiqib kiribdi dedi. Ana shuni endi hozir ko'ramiz. Siz sabr qilib turasizmi? Ushlab turish yerini ko'rsatib Bir chiqib joydan shiljib joyga tushibdi, o'ynab qolgan. Qarang ham. Mana yerda. Ko'proq qimirlasam qo'limga ketdi. Qo'lingizni endi qaytamiz endi shu qo'lingizni. Mana Ya u yoq singan joyi hech qilmaydi. Singan joydan siz qo'rqmang. Orqaga Singan joy burolmayman. Bitib ketgan singan joy. Bilaman, lekin qo'limni orqaga burolmayman hozir, og'rib turdi. Ha, shu og'riq bor, shuni tuzatish kerak-ku. To'g'rimi? Bo'ynaqa bo'lib qolsa-da. O'shani tuzatish kerak. Siznikini tuzatishimiz kerak. Hozir mana bu chiqib ketibdi shu. Endi qimirlamang. Bu yerga kallangizni qo'ying, iloji boricha yostiqni narilab qo'yaylik. Oy, chidash qiyinda. Chidamasangiz bo'lmaydi-da. Bo'sh qiling endi. Bo'sh qiling. Mana shu yer yeringiz chiqib ketgan sizdan. Shu kuylagim. Bo'sh qiling. Faqat toyib ketyapsiz-da. Toyibdim. Toyib ketyapsiz. Qo'lim Ha. Nariyog'imga ham ehtiyot bo'lib. U yog'i siz e'tibor bermang, aytyapman-ku, men o'zim qarayman. Og'riq borda u yoqda. Og'riq bo'ladi. Chiqqani uchun og'riq bo'ladi-da. Mana birinchi iningizni solay deyapman-da men. Mana iningiz chiqib ketgan. Orqamga burilmaydi, tepaga ko'tarilmaydi. Botib ketyapti-da boshimdan. Shu botib ketadi-da qaytasiz. Oy. Botib ketadi. Qo'lim. Qo'lim o'ldi. Yo, bu qo'lingizni ehtiyot bo'ling qo'lga. Yo'q, burilganda shu yoqqa bu yoqqa burilganda. Qo'lingizni qimirlatmang deyapman, men o'zim qimirlatayin deyapman-ku shuni. Ana shu tushish kerak joyiga. Botib ketyapti mana boshimdan. Teshib ketay dedi. O'zi haligi Siz sabr qilsangiz mana Nagurnaga shu yer, borib ketish haligi. mana Massaj shu yer jondab chiqib qo'ydi. ketganda men massaj qilayotganim yo'qda, mana shuni Massaj jondab qo'ydi. mana shuni tushirishim Yezi kerak bor. joyiga mana. Mana u tushib ketgan pastga. Mana qarang, mana u turibdi. Mana u pastga tushib ketgan. Qarang, qirt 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 o'ynaydi. Har O'tiring qani, o'tira olasizmi? qirtillaydi. O'tiring shunday. Qimirlamang, o'tiring. Yelkasi qo'y. Tortmang, yelkangizni bo'sh qo'ying. Tashlab qo'ying yelkangizni. Tashlang, yelkangizni tortib tashlang. Og'riyapti-da. Og'riydi endi qaytasiz. Og'riydi yelkangiz. Shunaqa borib qo'yaman tortmas. Vah. O'ldiray. Shu hali yotgan Mana uni olsam qaytadi. turaversa kerak emas bu. Ziyon yo'q. Boshqa iloji yo'q. Vah. Mana u qo'lingiz chiqib ketganda sizning. Vah. Iloji yo'q endi. Vah. To'xtang, to'xtang. To'xtang, bir dam bo'lay. Bir dam. Hali boshlaganim yo'q-ku. Bor, og'riq borda, o'ta og'riq borda. Yo'q, yaxshi bo'lib ketadi-da shu. Uy! Uy! Ha. Uy! Ko'rdingizmi? Uy! Ha? Xudoga shukr. Qo'ying, bo'ldi, jim jim. Bo'ldi. Ana tushib qoldi joyiga. Uchinchi marta yiqilganimda man yerimni joyini soldim. Qo'yavering. Ha, mana shu yer solma, joyiga kelib qoldi. Ko'rdingizmi? Mana yerim Endi siz quloq solib turing, mayli, u yeringiz endi aytasiz. Hozir shundan qo'rqyapman. Bu yerda har narsani bahona qilyapsiz, joningiz og'riganidan. Yo'q. Mana buni ko'ring, mana endi tekis bo'lib qoldi, ko'ring. Voy bilayin, ey. Tekis bo'ldimi? Yurakkina po'killab qolgan shunday. Tekis bo'ldimi? Ko'ringiz joyi shu. Ana endi Ko'tarsam bo'ladimi? endi indamay turing, endi yana chiqib ketishi mumkin. Shuning uchun avaylab turing. Hozir yelkangiz tushdi mana, eko to'lishib qoldi, birdek bo'lib qoldi. Boya yer chuqur edi. Buni joyiga olib borib qo'ydim hozir. Oshami, qilib. Endi ehtiyot qilib turasiz, bir ikki ehtiyot qilasiz. Ana shunda yaxshi joylashib ketsin. Hozir joyiga qilib tushdi mana. Tekis bo'lib qoldi, bo'm-bo'sh edi. Endi bunisini ko'ramiz. Yerini ko'ramiz. Faqat mana yerga ehtiyot bundan Bu yer singan joyiga men teginmayman, Ha, qayta aytyapman. Mana bu tomonni ko'ryapman. Bu tomonni. Bir kun otmay bayladimda, bo'shatadi dedi sal. Otmaydi. Yordam qiladi yo'q deb. Bu yordam qiladi, suyaklarni bo'shab tushadi. Ha, shu bo'shatsin deb qatib qolgan deb tortib qo'ydim. So'ng og'riq ozroq. Mayangiz bo'ladi. og'rimayaptimi? Ha, shu yerda qo'y borda, qisib qolgan. Mana shu yerim qisib qolgan ekan. Qancha vaqt bo'ldi bunga? 4 oy bo'lyapti. Shuytib og'riyapti-da. 4 oyda ehtiyot bo'lgin, 4 oy Voy, voy, bo'lsa. voy, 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 voy. Og'riydi, og'riydi. Yelkangizni yana chiqarib qo'ymangda shu bahona. Oy, bir dam oling. Dam Voy, oling, voy, asta asta voy, qilyapman. voy, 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 voy. Asta asta, mana men asta qilyapman. Voy, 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 toy tortib qolganda, uzilib ketishdan qo'rqaman. Voy! To'xtang, to'xtang bir dam oling. Tamam, bo'pti, mayli. Voy. Chiqib ketgan, nima qilgan aytyapman sizga, chiqib 5-6 ta jayim ketgan chiqqan deb. ekan. O'lgurlar Hamma qurib joyi ishlab chiqib meni jayim ketgan. ishlab Ha, shu qo'ydi-da. Doktorga borsangiz shu aytadida, nima qiladi desa. Doktor chiqqanini bilmasa, doktor o'zining ishini qiladi. Yeringiz og'rimaydimi? Hozir kulmaydi. Ana shuni tortib qolgan, ehtiyot bo'ling. Ha, tortib qolgan, ko'ryapsizmi? Tortib qolmagan, chiqib Poy ketganda. tortib qolgan, poy. Chiqib ketgan. Poyam tortib qolganda, chiqqan mayli, poyam tortib qolgan. U yozolmadim. Bo'ldi, o'chir telefon, gaplashaver. Savolang qani buyog'ini, yo'q, ko'p joy bor. Ehe.